3 yılda ishlab chiqarilgan avtomashinamiz. Ha, mana sariqqa bo'yab o'tirmas ekansiz, olib bemalol taksi qilsa ham bo'lar ekanda. Hoppa, hop. Ya, diskamiz qochib ketibdi, lekin balonimiz turibdi ekan mana, damkrat qulishlarimiz yo'q. Lasetimizda jentra qilingan ekan, orqalarga mana pardalargacha qo'yib qo'yibdi. Endi ham qidirmaymiz. Qidiraveramiz, bir 2000 ni berib qolganini. Hech bo'lmasa bir 3000 ni bersa qolganini yo'l qo'yib beramiz, ajdan. 6 dan tepadami? 6 dan pastda kelsa bo'ladi, ha? Bo'ldi, 6 dan pastda kelishamiz deshab. 4000 ga bermadingiz. Qanchalar qilib beramiz aka? 4000 dan o'tsa beramiz. Mashina o'tadi, ana. Suvar ka chiziq bizni umay o'z to'ladaga. Bizlar qilishdi. Qanchaga bermadingiz? Har xil bo'lyapti. 43-44 43-44 ga bermadingiz. 45 bersa berib olamiz. Hammaga assalomu alaykum, hurmatli YouTube tomoshabinlari. Sizlar bilan men Oybek Ashurov. Bugun biz Chus avtomashina bozoriga keldik, lekin ozgina kech qolibmiz. Bozor beda erta tugab qolar ekan, shuning uchun ozgina kech qoldik. O'sha bozor oxiri avtomashinalarni ham syomka qilishga harakat qilib qoldik. Ko'ringlarchi, agarda sizlar izlagan avtomashina ushbu videorolikda bo'lishi mumkin. Nexia 1 Gentramizni oldik. Ko'proq o'sha asosiy shu Nexia 1, Nexia 2 lar oldik. Ko'ringlar, agar ma'qul kelsa telefonlashib egalari bilan xarid qilib boshlash mumkin. Videoni boshlashdan oldin albatta like gumbillatib turinglar va kanalga mehmonlar albatta obuna bo'lib, qo'ng'iroq tugmasini bosib qo'yishni unutmaysiz degan umiddamiz. Albatta keyingi bozorlarda ertaroq kelib sizlarga yaxshi-yaxshi arzon avtomashinalardan video syomka qilishga harakat qilamiz. Sizlarga yaxshi kayfiyat tilagan holda video roliklarimizni boshlaymiz. Hurmatli tomoshabinlar, mana sizlarga Lasetini mana jentra qilinganini ko'rsatib o'tamiz. 2006-yilda ishlab chiqarilgan ekan. Aka, buni kraskalari qanaqa ekan buni? Tomdan pastki kraska. Polni kraska ekan. Mana balonlarimiz yangi qo'yib qo'yishibdi. 15 balonlarimiz. Mana orqalari polni shu tomdan pastki kraska bo'lgan deyapti. Mana orqadan ham ko'rsatib o'tadigan bo'lsak, nech ming yurgan aka bu? Mana joylari ozgina harakat joylari bor ekan. Nech ming yurgan aka bu? Nech ming yurgan? 300 ming? 300 ming yurgan deyishyapti. Mana lelolin ko'riklar bo'lgan. Xo'p, shu mana Lasetimizda jentra qilingan ekan. Orqalarga mana pardalargacha qo'yib qo'yishibdi. Qancha deyapti aka endi buni narxini? 6800. 6000? 800 kam var. Bozor qilishdi aka? Qanchaga bermadingiz? 58 taga bermadingiz. Mana motor holatlarini ko'rsatib o'tadigan bo'lsak, motorlarimiz moy yemaydimi aka, rasutlar yo'qmi? Mana holati gaz o'rnagan 100 tali, temirmi? Kapron ekan, 100 talik. Motorlarimiz mana akkumulyatorlarimiz ham yaxshi. Yaxshi. Hadovlarimiz aka? Qancha qilib beramiz buni? Bo'ldi, variantlarga ham qilib bermaymizmi? Faqat naqdgami? Qancha qilib beramiz bo'pti aka, sal mo'jiz. Qanchaga? Bir oyga yo'l qo'yib beramiz. Qancha qilib beramiz bu sal yengillatimda mo'jizga yaqin qilib aytingchi. 6000 dan TV'da gaplashamiz. Bo'ldi, mana 6000 dan TV'da gaplashamiz deyapti. Qaysi nomerga telefon qilsak aka? 93lik. 400? Ha, 492. 92. 83. Mana shu nomerlarga aloqaga chiqib olasizlar. Bu dokumentlarda muammo bo'lmaydi. Davernes afamiliyada bo'ladi. Bo'ladi. Xo'p, yaxshi, mana ko'ringlar, agar ma'qul kelgan bo'lsa, qolganini egalari bilan telefon orqali kelishib xarid qilib olishlaring mumkin. Ko'rinishi tomdan past polni kiraska deyishyapti. Hurmatli tomoshabinlar, mana navbatdagi Nexia 2 avtomashinamizni ko'rsatib o'tamiz. Mokral sifat rangda 2014-yilda ishlab chiqarilgan. Nech ming yurgan dedik? 97 ming yurgan deyishyapti. Kraskalarimiz toza. Kraskalarimiz toza ekan, mana ko'rsatib o'tadigan bo'lsak, petnometrlari ham yo'q deyishyapti. Kraskalari toza, mana
Holatini ko'ringlar. Xo'p, mana balon holatlarini ko'rsatib o'tadigan bo'lsak, balonlarimiz o'rta holatda, mana kalpaklarni ham chiroylisidan qo'yib qo'yishibdi, mana uzoqdan sakaga o'xshab turar ekan-a. Yaxshi, mana motor holatlarimizni ko'rsatib o'tadigan bo'lsak, motorlarimizda aybi yo'q aka. Gaz o'rnagan, temirmi? Gazimiz? Gazlarimiz? Temir balon. Temir balon, konditsioner bor. Akkumulyatorlarimiz yaxshi, ertami yugizadi. Hamayog'i joyida deyapti, mana bag'dagi balonlarimiz ham yaxshi. Ichki salonlarni ko'rsatib qo'yadigan bo'lsak, mana. Xo'p, ko'rik tashlab qo'yilgan. Hana salon holatimiz, chexollarni ham chiroylisidan taqib qo'yishibdi mana. Juda ham yaxshi. Orqa bagajni ko'radigan bo'lsak, aka shumka bo'lgan-a bu? Shumka bo'lgan ekan mana to'rtala eshigimiz ham. Orqasi mana ko'rsatib o'tamiz. Gaz balonlarimiz temir 100 talik. Zapaskalarimiz hozir ko'rsatamiz. Zapaskalarimiz joyida. Damkratlarimiz ham, kulchalarimiz ham joyida. Yaxshi, mana spoilerlargacha qo'yib qo'yishdi, juda ham chiroyli qilib mana. Agarda sizlarga ma'qul kelgan bo'lsa, hozir telefon nomerlarini, narxlari bilan kelishamiz hozir. Aka, buni nech pul deyapmiz endi buni? 6.5 kam. 6.5 kami bor. Qancha qilib beramiz? 6dan tepadami? 6dan pastda kelsa bo'ladi. Bo'ldi, 6dan pastda kelishamiz deyapti. Variantlarga ham qilib bermaymizmi buni? Yo'q, faqat naqdga, pul zarur. Bo'ldi, faqat naqdga deyapti. 6.5 pastda mana aloqaga chiqaverasizlar. Qaysi nomerga telefon qilasan aka? 97-lik. 772. 81-14. 81-14ga aloqaga chiqaverasizlar. Bu qayerda shedi mashinasi? 300 mashinasi mana 20 Davrinis bo'laveradi. Yaxshi. Mana mana shu ekranda ko'rib turgan telefon nomerlarga ma'qul kelgan bo'lsa aloqaga chiqib olasizlar. Kam ko'sini egalari bilan ko'rishib, mana qolgan kam ko'sini kelishib xarid qilib olasizlar mana. Nexia 2-imiz holati juda ham yaxshi, kraskalari toza. Hurmatli tomoshabinlar, mana Dagan shifozlari uchun 93-yilda ishlab chiqarilgan avtomashinamiz. Ha, mana sariqqa bo'yab o'tirmas ekansiz, olib bemalol taksi qilsa ham bo'lar ekanda. Nexia. Mana dem bo'la, mana sariqqa bo'yab o'tirilmaydi, olib turib taksini qilsa bo'laveradi. Mana motor holatlarimizni ko'rsatib o'tadigan bo'lsak, mana motor holatlarimiz, moyi yemaydimi bu? Remont qilib qo'yibsizlar shikilarmi? Rasodiyon motorda yangi bosib qo'yibdi, gazlari, akkumulyatorlarimizchi? Akkumulyator ham yangi ekan mana. 06 motor bosildi. Yaxshi, mana 06 motor bosib qo'yibdi. Yaxshi. Kraskalarimizni mana ko'rib turibsizlar, sap-sariq radnoy ekan. Bu yurgani qomagan o'tib ketgan bo'lsa kerak-a. Xo'p, lelyolin ko'rik bo'lgan. Mana chexollarimiz ko'radigan bo'lsak, juda ham ajoyib mana to'rlardan taqib qo'yishgan. Gazimiz qanaqa aka? 80 dan aka, temir. Xo'p, balonlarimiz yaxshi, mana orqa oldi ham yaxshi. Xo'p, orqa mana bagaj qismini ko'rsatib o'tadigan bo'lsak, 80 dan temir gaz balonimiz bor. Mana orqa qismlari ko'rsatib o'tamiz. Hoppa, xo'p. Ya, diskamiz qochib ketibdi, lekin balonimiz turibdi ekan. Mana damkrat kulchalarimiz yo'q. Mana bu joyda hozirgina zanglagan joylari bor ekan, xolos. Mana orqadan umumiy ko'rinishini ko'rsatib o'tamiz. Mana juda ham yaxshi ko'rinishi. Ya, mana bu joyda ozgina chirib qolgan joylar bor ekan. Ashetda bor ekan, ha, narigi tomonda yo'q ekan. Nech pul deyapsiz aka buni endi? 2.5 kami bor. Qancha qilib beramiz buni? Bozor qilishdimi? Qanchaga bermadingiz? 2.5 ga borib 2 ga borib qoldi, bermadingiz. 2000 narxdan akinga bermadingiz. Qancha qilib beramiz bo'lmasa? 22 bo'ladimi? Berib yuboramizmi 22 ga? Naq sanaganga aka 22 sanaganga berib yuboramiz, ha? Mana 22 naq sanaganga berib yuboramiz deyapti. Qaysi nomerga telefon qilasan aka? 94-lik 173 49 49. Bo'ldi, bu qayerda mashinasi? To'raqo'rg'ondagi. Dokumentlardan muammo bo'lmaydimi? Muammo bo'lmaydi-a. Mana qadrli yurtdoshlar, ko'ringlar, agar ma'qul kelgan bo'lsa egalariga aloqaga chiqib, qolgan kamkuslarni kelishib xarid qilib olishlaring mumkin. Ishlab chiqarilgan Nexia 2 avtomashinamizni ko'rsatib o'tamiz. Nech ming yurgan aka bular? 298 ming yurgan.
292 ming yurib qo'ydi. Kraskalarimiz qanaqa ekan buni? Oldinda pastda petno 1-2 qarich bor xolos, radno. Ha, ichiga o'tmagan yomon emas. Umuman kraska. Xo'p, yaxshi. Motorlarimizchi aka, motorlarda xolos. Moy yemayaptimi? Moy yemaydi, gazlarimiz o'rnagan. Xo'sh. Akkumulyatorlarimizchi? Akkumulyatorlar ham yaxshi ishlayapti. Xo'p, mana 2009 dirkasida. Yaxshi. Balonlarimizni ko'rsatib qo'yadigan bo'lsak, o'rta holatda ekan balonlarimiz. Mana bu tomonlari. Salonimiz hali lilo'lin qilinmagan. Ko'rig' ham tashlanmapti. Mana falgadan tashlab qo'yishdi. Yaxshi, mana salon holatlarimizga salafonlar kiydirib, juda ham chiroyli qo'yishdi. Bagaj qismlarini ko'radigan bo'lsak, orqa balonlar ham o'rta holatda. Balonimiz kapron ekan-u. Ha? Kapron yuztalik zapaska dam kiratimiz yo'q ekan, balon kulishi bor. Yaxshi. Mana orqalardan ko'rinishini ko'rsatib o'tadigan bo'lsak. Aka, endi buni necha pul deyapsiz narxini? 4700 kam bor. Bozor qilishdimi aka? 4700. 4000 ga bermadingiz. Qanchalar qilib beramiz aka? 4000 da o'tsa beramiz. Mosha o'tadigan. Suvarka, chiziq, bizni umuman o'stirdilarga. Variantlargachi? Yo'q, naqdga sotamiz. Faqat naqdgami? Bankgachi? Bankga beramiz. Bankga beraveramiz. 4000 dan o'tganga beramiz. 4000 ga beraylik naqd sanaganga. 4000 sanashda bermadim. Bermadingizmi? Naqd qilishdi. Bo'lma, 4000 ga bermashibdi, berishmabdi. Xo'p, kecha qo'ysanglar beramiz deyshapdi. Mana ko'ringlar, agar ma'qul kelgan bo'lsa, qaysi nomerga telefon qilsam? 94lik. 177. 177. 0959. 0959 raqamiga mana mashina o'zingiz nomingizmi? Akamiz nomlarda o'sha xodim bolaniki, behijolat dokument, generandaysidan aforma libonasi bo'ladi. Xodim mashinasi krapraga chiqmagan. Ha, muammo bo'lmaydi, akitlarda. Hech muammo yo'q. Siz nima deysiz, qilib beraman. Bu bo'ldi. Qayerda mashinasi bu? Pop kishi. Popda o'zining mashinasi ekan, mana ko'ringlar, agar ma'qul kelgan bo'lsa, mana nomerlariga aloqaga chiqib, qolgan kampkostini telefon nomerlariga aloqaga chiqib olasizlar. 2013 yılda ishlab chiqarilgan navbatdagi Nexia 2 avtomashinamizni ko'rsatib o'tamiz aka. Kraskalari qanaqa buni? Kraskalarimiz qayerda bor aka? Kraska shu bitta kirilovda aka, chap tomon. Mana narigi tomondami? Ha, chap tomonda kirilovni o'zida, boshqa joylarda yo'q. Boshqa joylarda aytibdi, petnolari bor, mayda chuydi. Ozgina petno metnolari bor aka. Motor holatlarimiz qanday aka? Motor moyemaydi. Otilmagan hali? Yo'q. Sons gibrid ekan mana, motor holatlarini ko'rsatib o'tadigan bo'lsak, gidravlika rolimiz, gazlar o'rnagan, konditsioner yo'q ekan, konditsioner. Konditsioner lyuks. Deks konditsioner lyuks ekan, akkumulyatorlarimiz holati. Yangi direktor deyapti, ertaman yurgizadi. Balonlarimiz yaxshi, balonlarni yangi bosib qo'ysizlar. Balon Continental yangi balonlardan bosib qo'yibdi. Oho, mana salon holatlari lilo'lin ko'rik bo'lgan. Rullarimiz Malibu rul, ha? Necha ming yurgan aka, tablo ham tuning qilingan ekan, ha? Tuning qilingan ekan, tablo. Voy, yaxshi. Mana audio sistemalarimiz bor, mana to'rlar taqib qo'yishdi, pardalar orqa tonirovka bo'lgan ekan, ha? 50 million. Yaxshi. Kengash bagaj temiri qanaqa? Temir. Ustalik temir, ha? Ustalik temir deyapti. Orqa balonlarimiz ham yangi mana. Orqasi mana ko'rsatib o'tadigan bo'lsak. Temir 100 talik, ha, zapaskalarimiz. Zapaska bor. Zapaskamiz bor, lekin damkrat qilichlarimiz-chi? Qilib beramiz. Qilib beramiz, ha. Bo'ldi, damkrat zapaskalarimiz qilib beramiz deyapti. Mana orqadan ko'rinishini ko'rsatib o'tadigan bo'lsak, qayda mashinasi aka bu? To'raqo'rg'onni mashinasi ekan. Qancha qilib beramiz buni narxini? Necha pul deyapti o'zi? 50 million kelishamiz. 50 million? Tushib beramiz. Tushib beramiz. Bozor qilishdimi aka? Bozor qilishdi. Qanchaga bermadingiz? Har xil bo'lyapti. 43-44 bo'lib turibdi. 43-44 ga bermadingiz. 45 bersa berib yuboramiz. 46 ga berib yuboramiz. Berib yuboramiz, ha, naqd sanaganga. Naqd sanaganga mana berib yuboramiz. Variantga ham qilib bermaymizmi buni? Yo, bankga beramiz. Bankga beramiz. Bankga beramiz. Bir 10-15 kungacha yo'l qo'yib beramizmi? Qo'yib beramiz. 10-15 kunga ham yo'l qo'yib beramiz. Bo'ldi. Qaysi nomerga telefon qilsang?
90 turlik 175 rakamiga men aloqaga chiqib ko'rasizlar. Ha, bo'ldi. Kechki soat shu 6 dan keyin qo'ng'iroq qilib bezovta qilmaslar degan umiddamiz. Mana ma'qul kelgan bo'lsa, kamp ko'stlarni egalari bilan mana qolgan kamp ko'stini kelishib xarid qilib olaverasizlar. Mana Nexitga avtomashinamiz oq rangdagisi. Hurmatli tomoshabinlar, mana Nexia 2 avtomashinamizni ko'rsatib o'tamiz. 2010 yilda ishlab chiqarilgan-a. Kraskalarimiz qanaqa ekan aka buni? Kraska polni. Polni bo'lgan. Udar-udar yo'q, bordovoy qizil bo'lgan. O'shanga oq qilib bo'yalgan. Ha, bo'ldi. Motorlarimiz qanday holatda? Yangi remont qilingan. Qani ko'rsatib qo'yaylik-chi, mana motorlarimiz, sons gibrid, xo'p, gaz o'rnagan-a, gazimizni eshitalik. Suv antipresmi? Antipres. Akkumulyatorlar yaxshi? Yangi. Akkumulyatorlar yaxshi. Moy yemaydi? Yangi remont qilib. Bo'ldi, remont qilib qo'yishibdi motor holatlari. To'rtta balon 15 yangi. Yaxshi, mana to'rtta yangi bosibsiz-a o'zi ham, ha? Yangi. Yangi bosib qo'yishibdi. Yaxshi. O, Lasetti sidinalargacha o'rnatib qo'yishdi mana sidinalarimiz. Lasetti sidina mana holati. Nechmi yurgan aka bu? Nechmi yurib qo'ydi? 240 000. Bo'ldi, ishonamiz. 240 ming yurgan deyapti. Mana shu bagajni ham ko'rsatib qo'ydik. Bosib olish kerakmi? Yo, kalitni ochamiz. Ha, kalitdan. Kaprom bo'ladi. Kalitni ochib qo'yamiz. Temir ham qilib beraverasizmi? Beraveraman. Bo'ldi. Zadni. Zadni kameralarimiz ishlaydimi? Ishlaydi. Ishlaydi. Zadni kameralargacha bor. Zapaskalarimiz bormi? Zapaskalarimiz ham bor ekan. Xo'p, bu kapron deyapsiz-a? Kapron. Kapron. Temir ham qo'yib beraveramiz deyapti. Yaxshi. Qancha deyapsiz aka endi buni narxini? 5000 kami bor. 5000 kami bor? Bor. Qancha qilib beramiz? Kelishib beradi. 1000. Bir mo'jjalga yaqinroq qilib bitta aytingchi aka. Orzular. 4.5 narsanaga beraveramiz. Variantga ham qilib bermaymizmi? Beraveramiz. Beraveramiz. Bir 2000 gina berib qolganini. Yo'q, hech bo'lmasa 3000. Hech bo'lmasa bir 3000 gina bersa qolganini yo'l qo'yib beramiz ajdaniga. Bankkachi? Bankka. Bankka ham qo'yib beraveramiz. Liboy beraveramiz. Bo'ldi, liboy haliginga qilib beramiz deyapsa, qaysi nomerga telefon qilsan ekan? 93lik. 409. 30. 44 raqamiga mana aloqaga chiqib olasizlar, egalari bilan qolgan kam ko'rsini ko'rishib xohlasanglar, mana telefon orqali ham kelishib xarid qilib olishlaring mumkin. Dokumentlarda muammo bo'lmaydi-a? Muammo yo'q, o'zimiz nomimiz. O'zlar nomida ekan. Hadoylarimiz ham yaxshimi? Hadoylar ham yaxshi deyapti. Mana ko'ringlar, agar ma'qul kelsa aloqaga chiqib akamiz bilan kelishib olaverasizlar.